Kimga 17 kerak? Bu yoqqa Bizga, kelinglar hammalar. bizga. Короче, mana shu limon ustiga bitta tangani turg'izib bersang, 17 sizlarga bo'ladi. Hozir bu limonni o'rtaga turg'izib olishim kerak. Любой Qo'limda joyingga tegizsam qo'yib. bo'laveradimi? Любой joyingga qo'yib, tanga tushib ketmasa bo'ldi. Hozir, bir minutda. Так. Berasan. Давай, keyingisi. Давай. Qo'lingni qaltiratma. Любой joyingga to'g'irlab ol. Давай, Saidakbar. Vau. Давай, keyingi. Давай, Ha, qani ha. Xurshid. Man Bosing. qo'yaman omali. Bo'lishamiz. a? E, mana 17 kimga bo'lsa, har bitta Hozir tushirgan olib odamga ham beraveraman. Давай. Tursin, tursin. Qimillab ketib qolgan. Qani uka siz, давай endi. Давай, Uka siz давай. qoldingiz. Bag'dodga olib ketasan. 17 meniki bo'ladi, hozir mana. An. Yangi o'yinni boshladik. Bitta pasport evaziga telefonlarimizni olasizlar, boshlang'ich to'lovsiz. Shundoq mana shu tangani limon ustiga turg'izib bersalaring, bitta 17 sizlarga bo'ladi, bemalol olib ketaverasizlar. Mabodo turg'izolmay qolsanglar ham sovg'asiz ketmaysizlar. Baribir aylantirasizlar, chiqqan sovg'ani olib ketaverasizlar jigarlar. Просто kelaveramiz do'konga, bitta pasport evaziga xohlagan telefonni olamiz. Plastik karta bilan iPhone'larni olib kelsang bo'laveradi. Bemalol kelinglar, boshlang'ich to'lov bizda yo'q. Kechki kelgan summaga penya jarima ham yo'q. Manzilni bilasizlar, Farg'ona shahar markazida telefon qilsalaring tushuntirib ham berishaveradi.